assalomu alaykum barcha barchaga semirmoqchi bo'lganlarga samiva mahsuloti 1 oy davomida yetti o'n kilogacha massa beradi mutlaq bezarar, genshern o'simligidan tayyorlanadi sof savdo internet magaziniga murojaat qiling zakaz berish uchun nomerlar bor metrogacha yetkazib berish mutlaq bepul bizning ofis magazinlarimizga metro avtозаvодский uchinchi выходdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi обувной центрga kirishingiz mumkin abunoy senter ichiga kirishinglar bilan o'ng tarafda abu sahida yozib qo'yilgan shuni chekirasizlar. assalomu alaykum rossiya o'nlab dronlar bilan ukrainaga hujum qildi bugun rossiya qo'shinlari ukrainaga yana o'nlab uchuvchisiz samolyotlar bilan hujum qildi bu haqida ukraina harbiy havo kuchlari qo'mondoni xabar berdi bildirilishicha rossiya ukraina hududi bo'ylab yigirma to'rtta shahid hujumchi dronni uchirgan hersen kirovograd va Kharkov viloyatlari uzra 11 ta dron urib tushirilgan ularning yana Liza, chy, bir qismi nishonga yetib bormagan. Boshqa shaharlar va obyektlar qatorida Krivoy ham zarba berilgan. Viloyat ma'muriyati rahbari sergey lizaning aytishicha 3 ta dron urib tushirilgan boshqa bir dron esa urgnerga elektr podstantsiyasiga zarar yetkazgan oqibatda krivoy rodga 40 mingga yaqin abonent elektr energiyasiz qolgan shuningdek elektr ta'minoti uzilgach qonchilar shaxtalarini tark etgan 100 dan ortiq odam bo'lgan ikkita shaxtada elektr quvvati o'chirilgan shahar harbiy ma'muriyati boshlig'i aleksandr vikui ta'kidlashicha barcha konchilar yer yuzasiga chiqishga muvaffaq bo'lgan ma'lumot uchun rossiya qo'shinlari ukraina hududiga deyarli har kuni uchuvchisiz samolyotlardan zarbalar bermoqda ko'pincha hujumlar nishonni muhim sanoat markazi va ukraina prezidenti vladimir zelenskiyning ona shahri krivoy rog bo'lmoqda rossiya mudofaa vazirligining ta'kidlashicha harbiylar faqat ukraina harbiy va energetika obyektlariga hamda tegishli hujum qilmoqda